Eh, Atachento turlari ham ko'payib ketdi. E, usta aka, siz yaypanli bo'lib turib, hali ham Yaypandagi filialimizga tashrif buyurganingiz yo'qmi? E, bu yerda ham Atachento tikurillalar xillari shu darajada ko'pki, kelib ko'rib, olmasangiz ham ko'rib mazza qilib ketasiz. Bugun men sizlarga Yaypandagi filialimizdagi tikurilla va Atachentolar bo'yicha ma'lumot berib o'tib ketaman. Bu filialimizda ham Atachento dekorativ qoplamalari, tikurilla emulsiyalarni ham xillari juda ham ko'p. Atachento dekorativ mahsulotlarimiz narxi 75 ming so'mdan 360 ming so'mgacha. Agar siz o'zingiz yoki mijozingiz bilan kelganingizda uyingizga yoki mijozingiz uylariga tanlashga oson qilib, mana shunaqa devorlarga surtib tayyor qilib qo'yganmiz. Kelib bemalol qo'lingiz bilan ushlab, his qilib ko'rishingiz mumkin. Undan tashqari bu yerda Finlyandiyaning yuqori sifatli tikurilla emulsiyalari bor. Xabaringlar bor, tikurilla emulsiyalari bo'yicha biz vodiydagi yagona dilermiz. Va tabiiyki siz nafaqat Yaypan, balki vodiyda tikurilla emulsiyalarini faqatgina Domstroydan xarid qilib olishingiz mumkin. Tikurilla emulsiyalarining ham xillari juda ham ko'p. Bu emulsiyani uyingizga tanlamoqchi bo'lsangiz, ushlab his qilib ko'rishingiz uchun, buni yuvilishini sinashingiz uchun mana shunaqa doskalarga surtib, tayyor holatga keltirib qo'yganmiz. Agar sizga mana shu rang yoqdi desangiz, mana shu kalirovka apparatimiz orqali 50 ming xildan ortiq rangni tayyorlab beramiz. Hammani Yaypandagi filialimizda kutib qolamiz. Bu videoni yaypanlik tanishlaringizga jo'natib qo'ying.